9-bog'chada mana shu ota-onalar ko'p nimalar o'rganib beringlar dedi. Lekin hali nima qilgani yo'q. O'rganib beringlar, bolamiz qanaqa o'tiribdi, qanaqa sharoitda, qanaqa oziq-ovqatlari, shu ma'lumotini yetkazamiz do'stlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar ona. Qarshilik bo'lyapti. Sherxonni kirgizishmayapti mana. Xudo xolasa kiramiz hozir, baribir ko'ramiz, ko'rsatamiz sizlar uchun. Davlat topshirig'i bilan kech qoldim. Menga ruxsatnoma bormi? Opa tibbiy daftarcham mana. Guvohnoma. Biz endi nimada? Rayonlarni topshirig'i, bizga ham shunaqa topshiriq bo'lgan, ruxsatnomasi bo'lmasa. Bu bunaqa ortiqcha nima emas, kirib o'rganib, oziq-ovqatlari qanaqa, sharoit qanaqa, o'shani biz ham Kamchilik yo'q bog'chada? Ha bo'ldi, unda ochiqlik-ku, bitta kirib. Kamchilik yo'q, hamma yo'q, chiroyli. Hamshiramiz kunda qabul qilib, kam bo'lsa aytasiz, ham yo'q. Hozir 29-davlat maktab ta'lim tashkilotiga keldik. Albatta o'rganish. Siz aynan murojaatchilarning murojaatini o'rganish maqsadida 29-davlat maktab ta'lim tashkilotiga keldik. Hozir ko'ramiz bolajonlarga qanday oziq-ovqatlari, to'g'ri sog'lom ovqatlantirish yo'lga qanchalik qo'yilganini o'zlaring ko'rib guvoh bo'lasizlar hozir. Tartib-qoidaga rioya qilgan holda albatta kirishda bahilalar bilan kirilar ekan. Beravering menga. Assalomu alaykum. Homiylar. Bugun nima o'qiyapsiz, opa? Mana taomnoma. Taomnoma. Nonushta tarbiyyasi bilan taomnoma bo'yicha bajaramiz. Tushlikka qaynatma sho'rva bilan bayramona palov. Bodring porsiyali non, quruq mevadan kompot. Quruq mevadan kompot. Kompotda bo'lyapti. Albatta. Go'shtlar mana. Aka keling. Mana hurmatli ota-onalar, sizlarni nimalarga keldik, mana go'sht. Necha kilo bor? 20 kilo. 20 kilo go'shtni o'ziga so'ygan yo'q ekan. Laqim. Bu sabzi, oshga ekan. Osh sho'rva ekan bugun. Mana ular choy, taroziga qo'yapmiz, hozir 0 taraga chiqardik. Mana go'sht. So'g'an paylar bor-ku, qisqasini. Oldimizda 20 kilo 830 gram. Mana to'g'ri 830 gram keladi. 20 kilo mana bo'ldi, mana 20 kilo go'shti bor ekan. Menyu bo'yicha bo'lyapti hozir. Albatta. Mana nimalarga yana negativlarga. Ha, negativlarga ota-onalar mana sizlar aytgandek juda ham zo'r go'sht mana turibdi. Hozir mana qozonni boshidamiz, solishar ekan qozonga hozir. Rahmat bularga. Bu choy bilan kompot-a? To'xtanglar, kompot ochib bering. Menyu bo'yicha. Menyu bo'yicha quruq mevadan kompot. Quruq mevadan. Voy, молодец. Ana nonushta probasini olganmiz. Nonushtaning probalari bor ekan mana. Bugun ertalabga olingan shu nonushtaga berilganlarni probasi. Mana bu tonik. Bo'lichga olingan ekan, mana salat bodring porsiyaliga. Bodring. Kechga murabboli choy ekan, murabbosi. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana bolalarimizni yotog'i ekan. Sharoitlari ham yaxshi ekan. 5 ta baytda opa? 25 ta. Hammasini yotoq joylari o'zi o'rnida. Oyoq kiyimlari ham o'tirib ekan. U nimaga kirganda, u xonaga kirganda kiyadi. Ha. Tashqariga chiqqanda yechib qo'yishadi. Ha, xonaning ichida faqat bular, xonaning ichida kiyiladi, toza. Toza, Bo'ldi, opa, rahmat. Hurmatli ota-onalar, mana keldik, mana ko'rdik shu bog'chani, bizga o'sha o'rganib beringlar degan shunga kelib o'rganib mana qol ekan, mana ko'rdik, go'shtlari ham joyida mana. Oziq-ovqatlar menyu bo'yicha berilyapti ekan. Ularga katta rahmat. Shu bizga eng asosiy shu bolajonlarimizga to'g'ri taom yetib borishi. Sog'lom ovqatlanishi. Sog'lom ovqatlanishda bu hamma yo'g'i joyida ekan. Xudoga shukr, rahmat. To'g'ri opalardan ham, mudiralardan ham Alloh rozi bo'lsin. Bizga obuna bo'linglar.
Agar kimga shunaqa nima kerak bo'lsa biz murojaat qilib borib o'rganib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.